Aynan og'rimaydi. Assalomu alaykum, aka ukalar, ag'anjam aynan bittadan laykni bosinglar. Muna ko'rib turibsizlar, Zafar TV deydi bu aynamiz. Shu yerda ham, shu yerda ekan aynan. Assalomu alaykum, gapirib qo'ying, qani aynan. Assalomu alaykum, ahli YouTube. Mana Shayx aynani ko'rdik. Inshaalloh biz böyle ish yerga keldik. Bu haj aynani nima deydi? Hijama qilayotgan joyda reklama qilib o'tib ketamiz inshaalloh. Like bosib qo'yinglar. Mana ko'rib o'tiribsizlar aynalar, mana shu kelib turib, mana shu hijama deb ko'p aynalarning arzusida bu. Bu aytadi, nima bor deydi, bu yoqqa keling aynan. Stomatologiya bor, mana ko'rib o'tiribsiz, mana stomatologiya чётко. Assalomu alaykum. Aynan, yaxshisizmi? Salomatlar? Salomatlar. Xudoga shukur. Rahmat. Aynan, gapirib o'tiring. Mana o'zimizning xalqimiz kelsa, скидка bormi, yo'qmi? Shu yog'ini gapiring, tamom. Albatta, biz o'zimizning многопрофильный klinikamizda har bir musofirda yurgan aka ukalarimizni kutib qolamiz. Albatta, shu kishilarning nomidan kelsa, biz albatta скидка qilamiz. Oxirida yana бесплатный чистка qilib, xursand qilib, довольный qilib hammalarini jo'natamiz. Ko'rdingiz aynan? Ey, gap yo'q, gap yo'q. G'irt laqay. Mayli, salom. Mana endi bu yog'iga jiringizda, mana hozir buni bu yoqqa kelaversangizlar, mana xudo xohlasa bu yerda только haligilar. O'zimizning laqaylar. O'zimizning laqay aynalar, aya. Hammasi bor. Qo'ng'irati ham bor, do'rmeni ham bor, laqayi ham bor, aralash bo'lsa, ey, assalomu alaykum. Mana odamni qarangizlar. Klient Aya. ekan. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Unda Ergashmi bu yerda ekan, Assalomu alaykum. Yaxshimi? Sog'liqlar yaxshimi? Mana bu kishi Bozorboy Ergashev deydi. Mana bu kishi aynamiz damda. Bu yoqlar klientlar bularni. Ha, buning hammasi klient. Очередda ekan lekin. Shu zo'rligi uchun odamlar kelib yotganda bu Ha, yerga tushgan. Ey. Kelingizlar sizlar ham. Ayna qanday bo'lyapti? Qizyapmi, yo'qmi? Yomon qizdiryapti deydi ayna aytadi. Qanday bo'lyapti? Qana Zo'r, ощущение как? Zo'r, hammasi yaxshi. Ha? Issiq bo'lyapmi? Issiq. Biz очередda turibmiz, ertarak chiqsa. Zafar TVning Bizdan keyin aytganday o'zi zo'r ekan bu. Zo'rmi? Ey, gap yo'q, gap yo'q. Bularda. Zo'r bo'lmasa bu kishi hech kim hali aytmaydi-da. Очередamiz bizdan. Hey, gap yo'q. Qana, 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 buni aynam. Assalomu alaykum. Yana Assalomu alaykum. Mana bugun metro Kotelnikka kelib, akamiz Hoji bugun klinikasida hammamiz kelib очередda turibmiz. Hammalaringizni mana shu yerga taklif qilamiz. Mana bugun Shayx akamiz, Zafar TV shu insonlarning подписчиклari hammangizga alangali salom musofirlar nomidan. Endi bu yerda eng katta yangilik, mana shu 2 oyning ichida 500 ta odam kelsa, nasib qilsa mana shu yerga, shuning ichidan bir donasi Umaraga. To'g'rimi, Zafarjon? Zo'r, zo'r lekin. Ha. Yana nimaki Yana juma kun otaxonlar kelsa, 60 yashar. 60 yoshdan tepasi ikki kishini biz платный hijama qilib qo'yamiz. Ular eshitdilaringiz, 60 dan ko'rdilaringiz. oyoq kelsa, бесплатный ikki kishi har juma. Juma kunlari ekan. Aya. Ana boshqa qancha? Kelaverasizlar. Aka ukalarimiz, opa singillarimiz, bu hamma uchun. Xudoyim avvalasi kasal bo'lmangizlar. Kasal bo'lsangizlar, mana kelasizlar hijama. Hamma taraf pishovur, bashovur. Banka qo'yganlarini, massaj qilganlarini полный ko'rib ko'rsatib o'tamiz, qo'yib o'tamiz. Aya, Ko'rasizlar, qayda ma'qul bo'lsa kelaverasizlar inshaalloh. Avval Xudo ma'qul bo'ladi-yu Inshaalloh hammalaringizga. aytadi, o'sha duo ichkariga jilsin. Bir gap bor. Aya. Bular buning hammasi do'stlar bo'ladi. Aytadi, uzma do'stlik torini bog'lash qiyin, do'st bo'lmoq osondir, lekin saqlash qiyin deydi. Aya. Ey, gap yo'q. Bizga albatta yaqin ekan, yana aytmangizlar, YouTube'da kimdir ko'rayotir, bizni ko'xida o'zlarini ko'palab ko'rsatyapti deb o'ylamangizlar. Biz честно kelib o'zimizni лечение qilyapmiz Mana shu bu yerdan. yoqlarni ham ko'rsating. Mana shu Mana shu insonlar- klientlar mana shu. Mana shu klientlar, mana shu. Очередda Bu yerda turibdi. ko'zga haligi o'risatga aytganda показуха emas, bu yerda реальный kelib turibmiz. Biz самое главное, Va очередь. Taniganlar o'zi mana Bu yerda yolg'onlik yoki yaxshi aytyapti, qiziryapti, ostidan ustidan deyapti jambashni. Yaxshi, Ama yaxshi. ondan keyin orqadan qon oldiraman deydi, o'zi yaxshi bo'lib ketadi. Ha. Ana. Ha, gap yo'q. Bu yerda, короче, hamma narsaga davolash, kasallik hammasi bor. Videoni Hozir cho'zib yotamiz, videoni davomini qo'yib boraveramiz, keyin kanal aytganlar. Video davomida shu ekranga adreslarni yozib, chiroylilab Zafarjon TVning YouTube'da kuzatingizlar. Shayxning YouTube'ini kuzatingizlar. Akamiz Hojatabekning ham YouTube tarmoqlarini kuzatib, bir like, bitta omin deb yozib qo'yingizlar. Hammalaringiz mana shu yerga kelishlaringizni so'raymiz. Gap yo'q. Salomat bo'lingizlar, hammalaringizni Alloh o'z panohida asrasin. Aynan og'rimaydi. Qo'rqmaysiz inshaalloh. Ha, sal sal teshyapti-da iynasi bilan. Endi yana joy joyiga qo'yyapti. Endi haligida iynamizni oladi. Nasip qilsa, kim kelolmasa, borib hijomani uylarida, yotgan joylarida, zavod, fabrikalarda inshaalloh qilib kelamiz. Dokumenti yo'qlar bo'lsa ham kelib bilasizlar. Pat Moskvalarga ham borib o'zim qilib kelaman deyapti. 100-200 kilometrlargacha mashinam bor deydi. O'zimizning aka ukalarning xizmatidamiz. Ha, gap yo'q. Salomatlikka juda ham foydasi zo'r deydi inshaalloh. Kelasizlar degan umiddamiz. Dokumenti yo'q jigarlar ham telefon qilsalaringiz bo'ladi nomerga. Aynan bizning shunday положениemiz. Kelolmaysizmi desalaringiz ham bori beradi. Jataq joylaringizda qilib, nima deydi, hijomalarni, kulturni qilib, massajlarni qilib qaytadi. Qanday bo'ldi? Ощущениeni gapiring, ощущение. Hammasi yaxshi. Ha, kalla qanday? Kalla свеж bo'lyaptimi? Yengil bo'lib qoldi. Ha, mana aynam ham, ha? Zo'r hammasi. Mana aynam g'arovtidan. Mana aynam Rudaki, sizchi? Rudaki Esanboy. Ha, bu yer Esanboydan ekan. Bu aynam Rudakidan ekan, bu Esanboydan ekan. G'arovdining 5 kanalda. Ha, 5 kanaldan. Ana. Aynan ko'rdingiz-a? Tam o'ylamangizlar. Hamma Pulni begona qilmay ko'rdilaringiz, kelib yuribsizlar ham begona qilmangizlar. Kelaveringizlar. Kim chaqiraman desa, biz borib Vay, bular kim agar chaqiraman desangizlar, 5 kishi, 6 kishi bo'lsangizlar, mana 10 kishimi, 20 kishimi birinchi yerda haligi nima deydi, dokumenti yo'q, qo'rqib turib yotganlar bor-ku. Ha, mana shu bilan Ay, boradi o'zi hijamani qilib keladi. Metroda sarson bo'lib yurmangizlar aynilar. Mumkin bir yerda bir bozorda bir 50 ta odam yotir. Hijama qildiradi, yo'q. Kelmay, kelmayman deydi. Dokument 100. Ha, bir tushib qo'ying hijamaga. Shuning ichida mumkin yakka omadingiz Ha. ko'p Hajimoraga ketib qolasizmi bepul. Ha, yana Aksiya ham qo'yganda chunki. Yozib qo'yamiz aksiyani. Ha, aksiya necha odamda? 500, 500 Odam 2 oyning ichida kelsa. 2 oyning ichida agar 500 ta odam kelsa, bitta odam Bepul. бесплатно umraga borib keladi. Keyin ikkita moday massajyor ham qo'yilgan ekan. Ha. Ikki kishiga-da yana. Ha. Ya shu ham bormi tan? Ha. Ha, ikkita massajyor ham bor ekan tan. Ana, nima deydi ayna? Boshqa qanday kamchilik kerak? Kamchilik bormi? Hech bu yoqqa hajga borsangiz, bu yoqqa massaj qilsangiz, arqangiz qichitsa massaj qilib Ya qo'yaverasiz. salomatligingizga foydalanib Ha, ketsangiz. Ha. Hammasi bu nima deysiz? Sizlarning foydalaringizga bu bo'lib yotibdi. Mana hozir aynan boradi-da, qo'ziday mangrab uxlaydi. Hay, onda nima deymiz? Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Gap. O'zlaringizni asrangizlar.